Assalomu alaykum. Bugungi video darsligimizdan boshlab, sizlar bilan birgalikda koreys tilidagi matn va dialoglarni qanday tarjima qilish texnikasi bilan tanishib chiqamiz. Koreys tilida matn yoki dialoglarimiz xuddi o'zbek tilida bo'lgani singari so'zlarni ketma-ket tartibi bilan tarjima qilishdan hosil bo'ladi. 98%larda o'zbek tili bilan bir xil tartibda tarjima beradi. Ya'ni hozir birgalikda ko'rib chiqamiz. Bugun Ilko Ponyok Hagi urkunidan birinchi dialogni tarjima qilamiz. Nana va Michaelning suhbati ekan. Nana gap boshlayapti. Annyeonghaseyo. Assalomu alaykum. Koreys tilida odatiy salom bilan bir xil bo'lgan salomlashish turi hisoblanadi bu. Yoningizdagi inson kasbi, xarakteri yoki millati yoki yoshidan qat'iy nazar beriladigan odatiy salom bilan bir xil. Chonin nana yeyo. Men nanaman. Mayka. Annyeonghaseyo. Assalomu alaykum. Chonin mayka yeyo. Men Michaelman. Mannaso pankavoyo. Uchrashganimdan xursandman. Michael Shi. Michael. Mannaso pankavoyo. Uchrashganimdan men ham xursandman. Nanashinin ona nara sarameyo. Nanashi, qaysi davlat odamisiz? Ya'ni qayerliksiz? Chonin chunguk sarameyo. Men Xitoy odamiman. Ya'ni men Xitoylikman, deyapti. Xuddi o'zbek tilidagi tartib bilan bir xil tarjima qilaverasiz, faqat har doim ham o'zbek tilidagi tarjima bilan bir xil tartibga ega bo'lmaydi. 98%larda xuddi shunday tarjimada ketma-ketlikda so'zlarni joylashtiraverasiz. O'zbek tilidan farqli ravishda koreys tilida gaplar ot so'z turkumi, sifat so'z turkumi va fe'l so'z turkumiga tugashiga qarab gaplarni yakunlanuvchi grammatikalar qo'llaniladi. Sizlar bilan bugungi darsimizda birinchi dialogni tarjima qilishni o'rgandik. Kelasi darslarimizda qanday videoda, qanday matnlarni, qanday dialoglarni tarjima qilish istagingiz bo'lsa, videoyimizni pastki qismida yozib qoldirishingizni unutmang. Bundan tashqari, siz ham o'zingizni tanishtiradigan mana shunday monologni yozib qoldirishingizni so'rab qolaman. Ya'ni Annyeonghaseyo. Assalomu alaykum. Chonin madinayeyo. Men madinaman. Uzbekistan sarameyo. O'zbekiston odamiman mazmunida siz ham o'zingizni tanishtirib qoldiring. Kelasi darslarimizda ko'rishguncha.